Bitta ko'rsatib bering. Boya aytdimku. Yo'q. 10 sekund, 10 sekund yaqinlashtir, 10 sekund. O yaqin и uzib qo'yasiz. Uzmasdan, Uzmasdan, sekin, Shoshmasdan. shoshmasdan. Boya aytganim, 134dan kam chiqsa, 134 chiqsa, Yo'q, ularni tushunmayman man. Ha, men tanishib o'tay. 0,134 chiqsa, siz ichmagan hisoblanasiz. 0,135 bo'lsa, siz ichgan hisoblanasiz. Ketdi. Yo'q, yaqin, yo'q, uni qo'rqmang, bu yeb qo'ymaydi sizni, mana. Yaqinroq. Bu plastmas narsa. Og'izga tegmasa bo'ldi. Ha, yaqinroq uring. 10 sekund. Дальше, дальше, дальше. Uzib qo'yasiz, uzib qo'yasiz. Shoshmang. Qo'rqyapsizlar, man Yo'q, tushunmay qoldim. shoshmang, mana. Chuqur nafas oling. Chuqur nafas olib, shoshmang, ushlab turavering. Bo'ldi, shoshmang. Sekin yaxshi ushlab bersangiz. O'zi bo'ldi deydi. Shoshmang. O'zi qo'shiq tugaydi. Yo'q, uzib qo'yasiz. Bu nafasim yetmay qoldi. Ichgandan keyin yetmaydi-da u. Man ichmaganman, dom yana bir marta. Yaqinroq olib boring ozgina. Yaqinroq boring, uzoq bo'lganga uzilib qolyapti-da, yaqin. Yaqinroq boravering. Yo'q, uzib qo'yasiz. Nima qilib Qo'shiq tugab qoladi. qani? Ya, shamolni qarang. Ushlayapsiz, sekin. Ozgina Bitta yaqinroq ko'rsatib bering, shu Yaqinroq, o'tsin mana, sizdan. yaqinroq. Yo, mana mana aytdim-ku, yaqinroq. O'zi qo'shiq O, tugaydi. sizda ham shunaqa Yo'q, bo'lyapti, aka. Men o'zim tugatib qo'yaman. Tugatyapti. Bitta tugatmasdan Yo'q. ko'rsatib bering, man qilaman, aka. Bosavering siz. Siz ichmagansiz. Yo'q, nima qilasiz bulardan? Sizdan talab qilyapman-ku. O, man qilolmayotganim uchun bitta Yana образец oxirgi bor. marta so'rayman videoni oldida. Alkotestordan o'ting. Hop, o'taman. 10 sekund bering. Yaqinroq, yaqinroq. Mana shunday yaqinroq. Yaqin, yo'q, mana yaqinroq. Yo'q, yaqin bo'lsa bo'ldi. Sekin, sekin, sekin. Shoshmang, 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 shoshmang. Mana baland ushlayapsiz. Me'yor bilasiz. Me'yor, sekin, shoshmang. Спокойно. Hech kim quvmayapti. Birinchi marta aka man. Mana, kesaman yaqin bo'lsa tagidan bo'ladi agar mana. o'tgan bo'lsam Yaqin. oldin. Yaqin bo'lsa ham bo'ladi, mana shunaqa Bitta bormi ko'rsatib beradigan mana shunaqa Mana ushlash to'g'ri kerak. ushlayapsiz, faqat To'g'ri uflas, просто Ha, siz sekund shoshilmang. sal shoshmang. Hech kim quvmayapti. Tovoni bor Bemalol. o'sha teshikka beringlar. Nafas oling aka. Ha, bemalol nafas oling. Xohlasangiz Qo'ymayapsizlar-da. Boyagida qancha yoqadan tortib, mana bunaqa qo'lni otmayapsizlar-yu. Yaxshi, qancha sal chiroyli gaplashyapmiz, a, братан. O'zi chiroyli gaplashadi, просто siz Yaqinroq. Ungacha majbur qilib qo'ysangiz, bo'lmasa majbur emasdik, o'tmasdik. Dilxirojdan bitta olib beraymi? Ishga ketadi. Dilxirojdan. Ya, Dilxiroj keyin bo'ladi. Ammo buni tugataylik. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Uzib qoladi. Man nimani hozir net o'qiyapman, aka? Baland ushlayapsiz. Mana Qo'l bilan ushlamang. Tovoni yarmi Bosta, tashqariga mana. ketyapti. Teshikka Bosta bormayapti. alkotestordan sal buyog'iga, teshikdan buyog'iga ketib qolyapti. O'shanga uzilib qoladi. А так ровно teshikka O'zingiz ushlasangiz, tuting, o'zingiz tutib turing, bo'ldi, ushlamasin. ushlamaysiz. Ushlang. Давай, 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 давай. Bo'ldi. Опа! Я герой sizda, aka. Я герой. Jonim akam oyog'iga bosib qo'ydim. Zo'r ming bor. Mana ham ovoring bitta. Assalomu alaykum, hurmatli sudya. 32 24. Hurmatli sudya, 324. Hurmatli sudya, mana ertalabdan qarshi 9 ga ish natija bo'ldi. Bo'ldi, o'chiring. 35 dedingiz. 0,135 bo'lsa ichgan hisoblanasiz dedi. Sizniki 324, past yarim litr. Motor bo'lib ketyapti. Yarim litr past. Yarim litr. Yarim. Yarim litr past. Da qondan olaylik bo'lmasam. Ya bo'ldi, ey. Sudga boraverasiz endi, nima bo'lsa ham. Ya sudda. Qani bu yerdagi bor. Qanaqa? Aka, shunaqa.